qadar bo'lding masosingda? Yerga tashadi. Terib oldim. Boy nomard iflos. Ashyoviy dalillarimiz mavjud. Men aybim yo'q. Nimalar deyapsiz? Shoshmang. Irodaxon bunaqa ish qilishi mumkin emas. Biz faqat dalillarga asoslanib ish ko'ramiz. Qachondan beri ushbu korxonada direktor lavozimida ishlaysiz? Bir oycha bo'ldi. Qiziq, hujjatlarda 5 yildan beri ko'rsatilgan. Aynan menga hisobot topshirasan. Hammasini aytasan. Yaxshilikcha borini tano. Sen bilan qopolashgim kelmayapti. Arslan Tursunovich, mumkinmi? Keling. Qani o'tiring. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Sexda nima gap? Hamma keldimi? Hamma tinch, hamma kelgan. Hammasiga shaxsan qo'ng'iroq qilib chaqirib oldim. Kotiba nima ish qildi? Siz nimaga shug'ullanasiz? Endi bilasiz, ishxona meni ikkinchi emas, birinchi uyim. Ishga jiddiy qarash kerak. Endi Kotibaga ham bir yordam bo'lsin deyman-da. Tushunarli. Iroda haqida hech kim hech narsa demayaptimi? Iroda haqida hamma gapiryapti. Biz undan kutmagandik. Arslon Tursunovichni bergan non tuziga tupurib ketdi deyishyapti. Yana bir gap bor. Lekin uni sizga qanday aytishni bilmay turibman-da. Bilasiz. Saida bor-ku, o'zimiz Saida. Saida Irodaga jahl qilib yurgandi. Xo'p. Ular oldindan do'konaga bilasiz. Yaxshi do'kona. Ikkovi bir qishloqda. Birga o'sishgan, birga katta bo'lishgan. Faqat Saida Irodadan oldin shaharga kelgan. Bo'ldi shu xolos. Saida va sizning o'rtangizda bir nima bor deyishyapti. Endi buni men aytganim yo'q. Boshqalar g'ibat qilishyapti. Lekin bu gapni eshishim bilan hamma rozilayapti. Bo'lmagan gap. Xo'jayin haqida unaqa gap gapirmalaring. Ko'zlaring ko'r bo'ladi dedim. To'g'ri qilibmanmi? To'g'ri qilibsiz. Juda ham to'g'ri qilibsiz. Alo. Alo. Mironshoh, yaxshimisan? Rahmat. O'zi yaxshimisiz aka? Rahmat. Men advokat yolladim. Xo'sh. U o'z ishining ustasi. Aha. Barcha ishlarini tashab shu ishga kirishadi. Baraka topsin. Spotlarmikan? Bunisiga shubham yo'q. Irodaxonni aybsiz ekanligiga ishonaman. Ha. U yaxshi ayol. Bunaqa ish qo'ldan kelmaydi. Adolatli, haqparast ayol. Sen uni yaxshi bilarkansan. Uni bu kimi bormi bilasanmi? Yo'q, hech kimi yo'q. Iroda o'zini tutib olgan. Uncha-munchasini yaqinlashtirmaydi. Men simay desam ham bo'ladi. Bu uni kekkagandan emas, og'ir bosiqligidan dalolat. Mayli, qizishma. Shunchaki so'radim xolos. Farzandlari bor ekan. Ularga ota mehri kerak. Ularni otasi bormikin deb qiziqdim xolos. Qiziqmay. Agar bu gap uni qulog'iga yetib borsa, ishdan ketishi aniq. Yo'g'e. Mayli, tushundim. Muammoni hal qilaylik unda. Siz advokat yollagan bo'lsangiz, men ham odam yollayman. Kimga? O'sha Arslon degan bilan suhbatlashdim. U bilan gaplashib kelish qiyin. U o'zining gapida oxirgacha turadiganga o'xshaydi. Shuning uchun uni ketidan odam poylashga tayyorlayman. Tayyorli narsa chiqib qolar. Agar uni asl basharasini ochib tashlashga ko'maklashsa, Irodaga tezroq yordam beramiz. To'g'ri qaror qabul qilibsan. Ma'qullayman. Bo'ldi, bo'lmasa vaqt yo'qotmasdan tezroq ishga kirishaylik. Mayli. Sog' bo'ling. Kim u? Sağ
Assalomu alaykum. Kirsam maylimi? A, tushunmadim, kimsiz? Men kvartirani egasiman. A, kiring. A, men Otabekman. Otash tursangiz ham bo'ladi. Tanishganimdan xursandman. Men ham kvartira pulini kartadan tashlab bergan ekansiz. Rahmat. Yo, sizga rahmat. Shunchalik uyingizni ishonib berib qo'yganingiz uchun. Kechirasiz, menga qo'ng'iroq qilgan ayol kishi edi shekilli. Bu yerda kim bilan turmoqchisiz? Zaks bormi? Siz noto'g'ri tushundingiz shekilli. To'g'ri, bu uyni ayol kishi oldi. E bo'lmasa o'zi qani? Siz kim bo'lasiz? A, u ammam qizi. Xullas, xolavachchamizda. A, men bo'ydoman. Shunaqa deng, yaxshi. Hayron bo'lmang. Men uyimda yashayotgan odamlarni hamisha tekshirib turaman. To'g'ri qilasiz. Chunki bir marta odam qo'yganimda butun jihozlarimni olib chiqib ketishgan. Ha, nomardlar. A, keyin nima qilgansiz? Ko'rib turganingizdek, barcha jihozlar joyida. Tushunarli. A, bu uy siznikimi yoki otangiznikimi? Voy, o'zimniki albatta. A, uzr so'raganim uchun o'zingiz nima ish qilasiz? Qayerda yashaysiz? Meni go'zallik salonim bor. Bu uyni shunchaki olib qo'yganman. Qo'shimcha daromad bo'lib tomib turibdi. Aybga buyurmaysiz. Xo'jayiningiz bu uyni ijaraga berishga qarshi emasmi? Qanaqa xo'jayin? Men ajrashganman. Menga xo'jayin kerakmas. O'zimga xon, o'zimga bekman. A, bu juda ham yaxshi. Demak, hammasini o'zingiz hal qilar ekansiz-da. Albatta. A, bo'lmasa, qani bir piyola choyga choy qo'yib turgandim. Mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shahvarxon, bugun qandaydir boshqachasiz, ha? Yo, menga shunaqa ko'rinyaptimi? Ha. Men baxtliman. Ha. Baxtimni topdim. Sir bo'lmasa, qanaqa baxt ekan u? Anchadan beri ko'nglimga mos odam topolmagandim. Ha. O'sha insonni uchratibsiz-da, demak, ha? Biz bir-birimizga juda mosmiz. Ha, bilsak bo'ladimi? Kim ekan o'sha peshanasi yarqiragan inson? Bir ajoyib inson. Aa. U juda to'g'ri so'z. Qo'li gul va mehribon. Yana menga nima kerak? Mayli, bular o'tib ketadi. Siz soqqasidan gapiring. Qasho emasmish qilib? Katta gapiryapti. Hoy, bilasizmi? U bir katta zavodni direktori. Demak, siz unda yaxshi kattasi ilintirgan ekansiz-da, ha? Siz ham yomonsiz. Indamay chingina. Bitta shu qiyinchilikni yengsam keyin yaxshi bo'ladi. Tinchlikmi? U qanaqa qiyinchilik ekan? Anchadan beri o'g'lim komada yotibdi. O'ziga kelib qo'ysa edi. Au, o'zingizning o'g'lingizmi? Ha. Kamoljonim o'ziga kelmayapti. Telefoningizga qarang-chi. Shukr ham qo'ng'iroq qilyapti. Ish qilib yaxshi xabar bo'lsin-da. Alo, assalomu alaykum. Alo, Shahloxon, gaplasha olasizmi? Nima bo'ldi? O'g'limning ahvoli yaxshimi? Ahvoli juda og'ir. Hech qanday o'zgarish yo'qmi? Afsuski yo'q. O'g'lingiz qiynaladi, Shahloxon. Tomirlari ko'rga tosh bermayapti. Yorilib ketyapti. Keling, uni qiynamaylik, Shahloxon.
Yana o'shani taklif qilmoqchimisiz? Majburman. Qaror qilish sizdan. Yo'q. Yana bir bor qaytarib aytaman. Sizning ruxsatingizsiz uni apparatdan o'zib qo'yishga haqqimiz yo'q. Bunga qonuniy jazo bor. Juda ham qiynaldimi meni Kamoljon? Vaqtingiz bo'lsa keling, uni ahvolini o'z ko'zingiz bilan ko'rib ketasiz. Bilishimcha, Hindistonga olib borishga mablag'ingiz yo'q. Yo'q. Qishloqdagi uyimni ham sota olmayapman. Bunaqa katta hovlini sotib olishga kamdan-kam odamlarning qurbi yetadi. Jihozlarim eski. Chiqib sotdik desam. Mayli, o'ylab ko'ring, Shahloxon. Qo'rqoqlarsiz ki. Tinchlikmi? O'zgarish bormi o'g'lingizda? Shahloxon, siqilmang. Yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Xo'sh, advokatingiz nima dedi? Hozircha ish nima? Tafsilotlarni bilib ketdi xolos. Bu advokat zo'r. Samandar akani hamma taniydi. Inson sifatida ham, o'z ishini ustasi sifatida ham hamma hurmat qiladi. Rostdanmi? Ha, lekin ular ish haqi juda ham baland. Sizga uni kim yollagan bo'lsa ham adashmabdi. Puli yo'q odam bu advokatni yollay olmaydi. Demoqchisizki, Samandar aka meni aybsiz ekanligimni isbotlab bera oladilar, to'g'rimi? Ha, agar haqiqatdan ham aybsiz bo'lsangiz. Albatta isbotlaydi. Shubham yo'q. Xudoga shukr. Ishingiz hali beri hal bo'lmaydi lekin. Uzoq muddatga cho'ziladi. Mayli, boshqa choram bormi? Kutaman. Allohim, yolg'iz o'zingdan panoh so'rayman. Yolg'iz umidim sendan. Yakkayu yagona o'g'limni o'zing asragan. Men uchun asrab qol. Yosh umri to'shakda o'tyapti. Farzand dog'ini ko'rish qanchalik og'ir. Mayli, mol-u dunyo berma. Faqat bolamni hayotini qaytar. Allohim. Dardlarimni aytishga til ojiz. Yuragim g'amga to'lib toshib ketdi. O'zing yordam ber, Allohim. O'zing mehribon zotsan. Qudratingni ko'rsat. Nahotki meni bolam boshqalar kabi nafas ololmaydi. Kechalarim qumda halovat qilyapti. Hammasiga chidayman. Ammo bolamdan bu dunyoni tark etishiga chidolmayman. O'zing madad ber, Allohim. Ishingiz juda ham qiziqarli ekan. Vaqtim zo'r o'tdi, rahmat sizga. Bunaqa tenglovchilar juda kam. Psixolog qabulidan chiqqanda yengil tortdim. Aksincha, sizga rahmat aytishim kerak. Barnoxon, xizmatingizga tayyorman. Jiyaningiz qachon keladi? U bilan ham tanishib olishim kerak. U juda ham kech keladi. Ha, kelganingizni o'zim aytib qo'yaman. Qiziqarli suhbat uchun ham qahva uchun ham rahmat. Arzimaydi. Mehmonga kelib turing vaqtingiz bo'lganda. Kelaman, balki ertaga kelarman ishdan chiqib. Kunduz vaqtingiz bo'ladimi? Bugun shunaqa bo'lib qoldi. Kunduz o'lgirdim. Aslida men ham juda ham kech bo'shayman. Ha, esiz. Nima gap so'zlanyapsiz?
Jiyanim kechasi keladi. Kechasi men ishga ketaman. Ko'risha olmas ekanmiz. Faqat o'zimni gapirib, siz nima ish qilishingizni so'ramabman. Kechasi nima ish qilasiz? Men logistikani xo'jayiniman. Asosan konteynerlar kechasi kiradi-da. Shularni tepasida turib nazorat qilmasam bo'lmaydi. Logistika zo'r-ku. Demak, katta odam ekansiz. Endi kamtarroq yurishga harakat qilaman. Kim uchun ham ko'z-ko'z qilardim. Uyingiz bor albatta, lekin nega ijaraga olyapsiz? Siz tushunmayapsiz-da. Meni jiyanimni g'urur bilan shaharga ko'chib keldi. Men aytdim, uyim katta, menikida tur, hammaga joy yetadi dedim. Ko'nmadi. Yo'q, o'zim oyoqqa turishim kerak, o'zim harakat qilaman, hammasiga o'zim erishaman dedi. Nima deysiz endi? Mayli, o'zi harakat qilsin, qo'y beraylik. Endi siz ham uyingizni tashlab u bilan yashayapsizmi? Yo'q. Vaqtincha ketib yuraman. Endi xabar olib turishim kerak. O'zingiz bilasiz, hozirgi zamonda erkaklarga ishonch yo'q. Jiyanim sodda, qishloqdan kelgan. Uni aldab ketishsa, men o'zim kechira olmayman. Akalik g'ururim sinadi. Voy, joningiz sog' bo'lsin, biram xavasim keldi. Mayli, men boray, kech bo'lib qoldi. O'tirsangiz bo'lardi, yana u bu narsa. Rahmat, rahmat, keyingi safar. Yana kelib turing, xo'pmi? Mana bu meni nomerim. Joningizga ayting. Mana shu salonga kelib tursin. Rosa chegirma qilib beraman. Rahmat, juda ham xursand bo'ladi. O'zingiz ham qo'ng'iroq qilib turing. Mumkin bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilaman. Sizga mumkin. Xayr. Eshikni ochmaysizmi? Voy. Alo, assalomu alaykum. Yangilik bormi? Yo'q, hozircha yo'q. Ketidan qolmay yuribman. Bugun nimalar qildi? Kim bilan uchrashdi? Ishdan soat 8 da chiqdi. Moykaga borib, mashinasini yuvdirdi. Xo'sh. Keyin do'konga kirib, mayda-chuyda olib chiqdi. Bir o'zimidi? Ha, bir o'zi. Olgan narsalarga qaraganda bir o'zi yashaydi. Do'kondan chiqib, kafega kirdi. U kim bilan uchrashdimi? Men ham shuni kutgan edim, ammo yo'q. Bitta qahva ichib, chiqib ketdi. Hozir uyga kirib ketdi. Menimcha bugun chiqmasa kerak. Joyingizdan qimirlamang. O'sha yerda bo'ling. Kechasi u joyga chiqib ketsa, qayerga borganini bilishim kerak. Xo'p, xo'p, shu yerda bo'laman. Shahlo, senga nima bo'ldi? Kel o'tir. Suv beraymi? Qayering og'riyapti. Dilim og'riyapti. Men nima qilay? Kuchim yetmayapti-ku. Nima bo'ldi o'zi? Ishxonada muammomi? O'g'lim, Kamoljon og'ir ahvolda. Bilasizmi? Shifokor uni apparatda uchraylik dedi. Bechora bolam qiynalib ketdi. Tomirlar ham dosh bermayapti. O'sma qo'llar ham ta'sir qilmayapti. Nima qilsa bo'larkan so'radingmi? Faqat yo'li bor. U ham Hindistonga oborib operatsiya qildirish. O'zimizda qilmasmikan? E,
juda murakkab operatsiyaga. Buni faqat chet elda qilsa bo'lar ekan. Boshim qotdi. Shuncha pulni qayerdan olay? Ko'p kerakmikan? Ha. Juda ko'p. Juda. Biletni o'zi. Falon pul. Operatsiya, yashash, yebichni ham gapirmasa bo'ladi. Ha, nima qilmoqchisan? Bolamni apparatdan o'chirishga hech qachon rozi bo'lmayman. Meni bolam yashashga haqqi bor-ku axir. Yosh umri xazon bo'ladimi? Shunaqa paytda meni ham biznesim o'ldi. Bo'lmasa o'zim yordam berardim. Bilaman. Siz yordamingizni hech qachon ayamaysiz. Lekin afsus, sizning ham qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Shunaqa. Uyimni sotishim kerak. Ketdik sotamiz. Nimani kutib turibsan? Allaqachon sotuvga qo'yganman. Lekin hech kim olmayapti. Qimmatli qilyapti shekilli. Bo'lmasa yarim puliga bo'lsa ham sotib olish kerak. Bolani jondan azizmas-ku. Yarim pulga 12 sotqni ya. Hechamda. A unda kutib o'turur. Tavakkal qilish kerak. Tezroq sotib bolani davolatish kerak. Boshqa tomonini ham o'ylayapman-da. Balkim sotilmagani ham yaxshilikkadir. O'g'lim, xudo xolasa tuzalib ketsa, qayerda yashaymiz? Hozir senga uy kerakmi, bolangmi? Albatta bolamni sog'ligi birinchi o'rinda. Lekin uy joy suv tekinga ketadimi? Ha, boshqa sotadigan narsang yo'q-ku? Yo'q. Hech bo'lmasa mollarim bo'lganda sotardim. Nomard erim hammasini sotib yuborgan. Yaxshiyam, har holda mana shu uyni tashlab ketdi. A, uyni nomingga o'tkazib olganmisan? Ha. Ajrashganimizda meni nomimga o'tgan. O'sha uyda bola jonimni to'yini qilishni orzu qilardim. Bu qanday ko'rgilik? Bo'ldi. Yig'lama, hozir yana masang qochadi. Mana suvni ichib ol. Uydami deyiz? Hiç hayrıge çıkmadiz mi? Yok, telefondan qurtmadım. İşlerim kopayıp gitti. Me, ayımge telefon kuludum. Gaplaş değil mi? Yok, telefonlar uçakken. Benimki uyada antenine çıkmasa gerek. Şuna kıbasa gerek. Ke, ukalarımge telefon kıldım. Ula bilen gaplaştım. Yaxşı yürüşken mi ki? Ha, yaxşı. Tog'am bilan o'la mazza qilib o'ynab yurishibdi. Lekin oyim ularni kuzda olib ketishimiz aytdilar. Qayerga? Shu yerga. Birga yashaymiz deb. Men ham ularni juda sog'indim. Ayniqsa kichkintoyi. Ha, olib kelasizlar. Oying qaytib kelsa, borib kelasizlar. Kechimdan oldin ular bilan ozgina gaplashmoqchi edim. Tushunmadim. Qayoqqa ketmoqchisan o'zi? Hindistonga ketyapman o'qishga. U yerda ishlayman ham.
Oying gaplashib qo'ydimi? Yo, oyim emas. Professor dedi. Oying qarshi emasmi unga? Bilmasam. O'zi bilan gaplashib, keyin o'ylab ko'raman dedilar. Tushunarli. Agar u yerga o'qishga qabul qilinsang, Nur ustiga Alon Nur bo'lardi. İstesen oyim bilan o'zim gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Oyim bilasiz-ku, uncha-muncha odamga ishonmaydi. Ha, bilaman, bilaman. Menimcha oying hech kimga ishonmaydi. Faqat shu safar pand yetdi. Nima qildi? A, yo'q, e'tibor berma. Hech narsa. Assalomu alaykum. Aleyküm selam, yaşamısınız? Bek. Siz kandı kırdınız bu yerge? Advokat geplaşıp durdu. Ben hımasını hapıldım. Erodoğan, Xavadır Omey, sizin bu yerine uçup gidemiz. Haligi advokatta siz yolladınız mı? Ha. En zor advokatlardan biri. Ona cüde kımmatlı bir işittim. Erodoğan. Pul ko'zga ko'rinadi mu hozir? Asosiysi, sizni bu yerdan olib chiqib ketishimiz kerak. Rahmat sizga. Kattakon rahmat. Barcha sarflagan pullaringizni bu yerdan chiqarimdan keyin ishlab berishga harakat qilaman. Avval Eson-omon chiqib oling. Keyin birga bo'lar. Men bu yerda ko'p qola olmayman. Sizga shularni aytgani keldim. Yana bir bor rahmat. Men ketdim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xavotir olmang. Mana buni ko'raylik. Assalomu alaykum. Siz sotuvchimisiz? Mana bu necha pul? Buni narxi juda qimmat. Aniq narxi bormi? Buni birovni oilasi buzilishi evaziga beriladi. Bemalol olavering. Tortinmang. Shahlo, seni bu yerda ko'raman deb o'ylamagandim. Shahlo, siz haligi Xaha, men o'sha. Mana shu ekanda arzigulik ayol. Qayerdan ham oldimizga kelding? Yo'qating buningizda. Nima qilib ketimizdan foyda beribdi? Yo bir nimalar va'da qilibmi deysiz? Men hech narsa va'da qilganim yo'q, ishon. Men ishonaman. Biron kun shunaqa kun keladi, seni yuzingga tupurib ketadi. O'shanda ko'rasan. Eng zo'r qiladigan ishi mana shu bo'ladi. Menga qara alvasti. Bizni tinch qo'y. Bor yo'lingdan qolma. Yur, boshqa joydan olaylik. Shoshmang. Nima? O'g'lingizni ahvolini so'ramaysizmi? Yo, sizga umuman qiziqmasmi? Yo'q, ularga qiziq emas. Kamol yaxshimi? Yomon. Ahvoli juda og'ir. Shifokorlar uni apparatdan uzib tashlashni tavsiya qilyapti. Nima? O'lib ketsin. Yuring ketdik bu yerdan. O'chir ovozingni. Gap meni bolam haqida ketyapti. Ha, ha, sen jim turaver. Erini aytganini qilib. Menga aql o'rgatma. Sochingni bittalab bilaman. Nima qilish kerak ekan? Doktorlar u bu narsa dedimi? Chetilga borib davolash kerak. Lekin siz hamma pullarimni o'g'irlab ketganingizdan keyin biz bir chaqasiz qolib ketdik. Rahmat sizga. Qanaqa pul haqida gapiryapti? Yo'q. Ha, xabaring yo'qmi? O'sha pullarni senga ishlatgandir, hoy-nahoy. Nima? Meni xabarim yo'q.
O'shanda kvartira olgandik. Esingdami? O'sha pulga olganmiz. Nima? Shuni puliga qarab qolaymidik hali? Ishlab keldim degan edingiz-ku. Kvartira mı? Yaxshi. Bo'layiz. O'lim to'shagida yotsa-yu. No insof. Uyalmadizmi? O'z uyingizdan o'g'irlab chiqib. O'sha farzandingizni haqqini ishlatyapsizmi? Xudoyam sizni jazoingizni bersin. Qaytarib bermasangiz, teshib chiqadi. Boray, hech nima qaytarilmaydi. Dari dormanlariga yetadi. Menda boshqa pul yo'q. Meni kechiringlar. Nega unga pul beryapsiz? Pulingiz borligini menda berkitibsiz-da. Mana, bor ekan u pulingiz. Albatta bu pullarni olaman. Bering, chunki ular meniki. Qarayapman. Qolganini so'rash befoyda ekan. Xotinchangiz allaqachon sizni ham, hamyoningizni ham, hammasini o'ziga o'zlashtirib olibdi-da. Meni kechiringlar, Shahlo. Qani tez ayting, qayerdan sizda shuncha pul? O'chirasanmi chakkangni yo'qmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barnoxon kemisdi bo'ylovdim. Nega kelmas ekanman? Shunday yigit taklif qiladi-yu, men yo'q deymanmi? Rahmat. Meni vaqtim kam deganingizga ishingiz bor deb o'yladim. Mana shu yerdaman. Barnoxon, endi shu yaqinroqdan tanishib olsangiz bilan. Kvartirada bemalol gaplasha olmadigan. Aytgandim-ku, go'zallik salonim bor. O'shani muammosi bilan yugurib yuribman. Ha, nima muammo hal qilamiz? Yo'q, shart emas. Shunchaki siz xodimlari kelib, ozgina boshimni qotirishdi, hal qildim. Ha, yaxshi unda. Hal bo'lgan bo'lsa yaxshi. Muammo bo'lsa menga ayting. Bitta zvonok bilan muammoni hal qilamiz. Voy, gaplaringiz quloqimga bir ham yoqib ketdi. Bunaqa erkaklar kamayib ketgan. Umuman yo'q desa ham bo'ladi. Sizga endi unaqa mart uchramagandir-da. Mart erkaklar ko'p. Masalan, men do'stlarim hammasi mart desa ham bo'ladi. Do'sting kimligini ayt. Men senga kimligingni aytaman degan gap bor-ku. Aynan sizga tegishli menimcha. Xo'p. Barnoxon, bugungi rejalaringiz qanaqa? Salonga boraman. Ishchilarim nima qildi, nima qo'ydi? Qarashim kerak. Xohlasangiz, men bilan yuring. Birodalar sizga ishxonamni ko'rsataman. Mayli, jonim bilan. Yuring unda. Ketdik. Munira? Munira? Kimsan? Men Saidaman, tanimadingmi? Saida? Qanaqa Saida? Endi bir boshdan tushuntiramanmi? Esla, korxonada birga ishlaganmiz-ku. Arslonni tanisanmi? Arslon, shu yerdami? Qo'rqma. U bu yerga kelmaydi. Menga qara, Munira, menga yordaming kerak. Iltimos, o'zingga kelgin. Nima kerak senga? Munira, tushunaman. Hozir og'ir ahvoldasan. Lekin miyingni joyiga qo'yib, bir narsani eslagin. Menga aytishing kerak.
چون بود جده زرل نمانه ایستشم کری خامس ایسم ده ارسلان مینه تشب کتی و بو یرگی مینه تخب خویده لیکی من جنم اسمن ها سین ساپا ساخسن ها تصور کل سین ساخسن ها من ساپا ساخمن انا جده یخش اینده مینه ایشت Arslan senga juda ko'p yomonlik qilgan, to'g'rimi? To'g'ri, juda ko'p yomonlik qilgan. Lekin u jazosini olmadi. Nega uni jazolash kerak? U meni bu yerga tashlab ketdi. Munira, yaxshilab esla. Arslanning chet eldagi pullari qaysi bankda saqlanadi? Yoki bo'lmasa chet elda uy joylari bordir-a? Menga o'g'limni sog'ligi muhim. Undan keyincha uni hayotini uzaytirishga harakat qilaman. Ushlab turing. Xo'p. Chet elga uy borishga albatta pul topaman. Olasiz, meni yaxshi klientlarim bor. Ular uchun kvartira olib qo'yish umuman ish emas. Har kuni qilib yuradigan ishlari. Bugundan boshlab ishchilarni keldi ketsini o'zingiz nazorat qilasiz. Meni ishlarim ko'p, eskizlar. Kotiban vaqti yo'qmi? Endi men sizga ko'proq ishonaman. Oyligingizdan tashqari bonus qo'shib beraman. Men sizni bankingizning mijozlaridan biri Arslan Tursunovich ishchilar bo'laman. Kechirasiz, bizda bunday mijoz yo'q.